Assalomu alaykum hammaga. Va nihoyat men YouTube'ga Turkiya burslariga qaytdim. Va bu video Turkiya burslari haqida hech kim aytmaydigan gaplar haqida bo'ladi. Turkiya burslari o'zi nimaligi, qanaqa qilib tayyorlanish kerak, nima hujjatlar kerakligi va meni hozir Turkiyada hayotim qanaqaligi haqida gaplashamiz. Bunaqa kulib turganimdan menimcha yaxshi deb o'ylayapsizlar va polisi 100% yaxshi emas. Buni video orqali ko'rasizlar. Oxirigacha ko'ringlar. Va inshaalloh informatsiyalarga juda ham to'la video bo'ladi degan umiddaman. Qani boshladik. Bugun bu videoda tugataman xudo xolasa. Birinchi bo'lib o'zim haqimda tanishtiraman. Men Oyisha Muxtorjonova, 18 yoshdaman va hozirda Turkiyaning Bursuludağ universitetida 100% grant bilan, ya'ni Turkiya burslari granti bilan o'qiyman va mening fakultetim o'qulinchi öğretmenlik, ya'ni maktabgacha ta'lim, o'zimizga anaqa qilib mahalliycha aytganda bog'cha ta'limi va birinchi yil hozirda ya'ni Tomer o'qiyapman. Tomer nima? Turkcha o'rgatim, ya'ni turkchani o'rganish. Bir yil davomida men turkchani bilmaganligim uchun turk tilini o'rgandim va endi 2026 o'quv yilidan boshlab, ya'ni kuzdan boshlab o'zimni fakultetimni boshlayman. Va hozirda men turk tilidan C1 saviyadaman, ya'ni A1, A2, B1, B2, C1, ya'ni eng baland saviyalardan biri. Va bundan keyin akademik turkcha o'qiyman va undan keyin uyimizga bay qilamiz, uyimizga ketamiz. Xo'p, endi Turkiya burslari o'zi nima? Ya'ni o'zi nima uchun beriladi bu grant biz uchun? Shuncha narsani rostdan qoplaydimi? Hamma savollarga bitta-bittadan javob beraman. Xo'p, Turkiya burslari bitta universitetda grantda so'raymiz. Misol uchun O'zbekistonda DTM degan sistema bor, to'g'rimi? DTM sistemasi orqali siz fakultet tanlaysiz. Fakultet tanlaganingizdan keyin u fakultetlaringiz bor universitetlar kelib chiqadi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. YTB ham, ya'ni Turkiya burslari ham xuddi shunaqa narsa. Siz u yerga saytga kirganingizdan keyin hujjatlaringizni topshirayotganingizda oxiri aytaylik, hamma hujjatlaringizni topshirib bo'ldingiz. Hujjat haqida keyinroq gapiraman. Va fakultetingizni tanlaysiz. Mening fakultetim misol uchun o'qulinchi öğretmenlik bo'lsa, maktabgacha ta'lim fakulteti bo'ladigan bo'lsa, menga aytaylik 12 ta universitet chiqarib bergan. Mana bu universitet misol uchun Bursuludağ universiteti bor, Istanbul madaniyat universiteti bor deb chiqarib beryapti va shulardan qolganlarini tanlayman men. Nechta universitet tanlasa bo'ladi? 12 ta universitet tanlasa bo'ladi. O'zbekistonda siz 5 ta universitet tanlasangiz bo'ladi. Turkiya burslaridan, ya'ni YTB orqali 12 ta universitet tanlasangiz bo'ladi. DTM teng 5 ta universitetga, YTB teng 12 ta universitetga. Shunaqa deb prosta bir-biriga qarshilab, ya'ni bir-biriga taqqoslab o'rgansak, menimcha osonroq deb o'ylayman. Xo'p, shunaqa ekan. Ya'ni bu bitta universitet tarafidan emas, davlat tomonidan xuddi DTMga o'xshagan, faqat turklarni yabanchilar uchun, chet el fuqarolari uchun beradigan grant dastur ekan. DTM teng YTBga, ya'ni ikkalasi bir xil narsa, faqat YTB Turkiya tomonidan chet el fuqarolariga beriladigan narsa. Demak, tushundik bu narsani. Qaysi universitet tanlasa bo'ladi? DTMda 5 ta tanlasa bo'ladi, YTBda 12 ta universitet tanlasa bo'ladi. Buni ham tushundik. Endi esa nimaga o'zi Turkiya boshqa chet el fuqarolariga pul ajratadi? Nimaga kerak shuncha millionlab, milliardlab dollar, nimaga kerak shuncha milliardlab ishlatilgan tilla deyishingiz mumkin. Chunki yiliga juda ham ko'p, aytaylik 150 ta dan ortiq davlatdan odamlar kelishadi Turkiyaga va deyarli hamma ilchasi, ya'ni hamma shaharlariga kelishadi. Bilasiz, Turkiyada juda ham ko'p shaharlari bor. Adashmasam yoki 81 ta yoki 82 ta shahri bor. Xo'p, shu shaharlarga nima uchun kelishadi va nima uchun Turkiya beradi grant aslida? O'zini kulturini, ya'ni o'zini madaniyatini, o'zini tilini va o'zini davlatidagi kasblarga bo'lgan ehtiyojni qondirish uchun. Menimcha juda ham tushunarli bo'ldi. Ya'ni Turkiya nimaga beradi? O'zini tilini tarqatish uchun, o'zini madaniyatini tarqatish uchun va o'zini kerakli bo'lgan, ya'ni kadrlarni olish uchun. Va chunki Turkiyaga kelgandan keyin ko'pchilik hattoki musulmonlikni ham qabul qiladi. Ya'ni islomni yoyish uchun desak ham bo'lar edi menimcha. Chunki o'zim ham hattoki bitta o'rtog'im shunaqa bo'ldi. Adashmasam xristian edi va undan keyin hozir musulmon bo'ldi. Ya bu juda ham zo'r. Xo'p, endi Turkiya burslariga kimlar topshira oladi? Men topshira olamanmi? Deyishingiz mumkin.
11-sinf o'quvchilaridan boshlab, ya'ni 17 yosh bo'lishi mumkin, bu 18 yosh bo'lishi mumkin. 11-sinf o'quvchilari, 11-sinfda o'qiyotgan o'quvchilardan boshlab 21 yoshgacha bo'lgan odamlar bakalavr darajasi uchun topshira oladi. Nima hujjatlar kerak bo'ladi? Juda ham lo'nda qilib aytib beraman. Ko'p ichiga kirib o'tirmayman, chunki bu haqida alohida video qilmoqchiman. Birinchi bo'lib pasport yoki ID. ID bu O'zbekistondagi kichkina ID kartachamiz bo'lardi-yu. Oldin emasga. ID yoki qizil pasport. Zagran pasport aslida shart emas, lekin agar zagran pasportingiz bo'ladigan bo'lsa, zagran pasportingiz bilan hujjat topshirganingiz yaxshi. Xo'p, birinchi bo'lib bu. Ikkinchi bo'lib nima kerak bo'ladi? Sizda hozir o'qiyotganingiz, ya'ni 2 chorak tugatganingizdan keyin topshirasiz odatda 2 choragingizni tabeli va 9-sinf shahodatnomangiz. Agar 11-sinfda bitirgan bo'lsangiz, 11-sinf shahodatnomangiz kerak bo'ladi. Xo'p, 3-o'rinda motivation letter yozasiz. Ya'ni niyat xatingiz bo'ladi. O'zingiz nima uchun bu yerga Turkiya burslariga mosligingizni, nima uchun Turkiyaga topshirayotganingizni shu haqda yozasiz. Bu motivation letter bo'ladi. Va keyingi o'rinda recommendation letter, to'rtinchisi recommendation letter. Recommendation letter bu ustozingiz tarafidan yozilgan, o'zbek tilida tavsiyanoma deyiladi. Ustozingiz sizni tavsiya qilib, ya'ni bu yaxshi bola, bu yaxshi qiz, bu yaxshi o'quvchi deb beradigan tavsiyanoma bo'ladi. Bu direktoringiz tarafidan bo'lishi ham mumkin va birdan ortiq bo'lishi ham mumkin. Ya'ni bir dona bo'lishi shart yoki 2 dona bo'lishi shart degan narsa yo'q. Prosta yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, keyin 4-narsamiz recommendation letter bo'lsa, 5-narsamiz extracurricular activities. Bu nima degani? Ya'ni siz maktabdan tashqari qilgan ishlaringiz. Bu bo'lishi mumkin volontyorlik ishlari, bu bo'lishi mumkin o'zingiz yaratgan, ya'ni o'zingiz tashkil qilgan klublaringiz, projektlaringiz bo'lishi mumkin. Misol uchun men Sodiq Sokolda o'qigan paytimda student media timini boshqaruvchisi bo'lganman. Buni ham yozganman. Ya'ni nima bo'lganman? Men bizning student unionimiz bo'lgan va o'shuni mediasini men boshqarganman. Shuni yozganman. Bu meni projektim bo'lgan. Va undan tashqari maktabda yoki maktabdan tashqarida olgan sertifikatlaringiz bo'lishi mumkin. Bu IELTS bo'lishi mumkin, bu SAT bo'lishi mumkin. Yokida ona tilidan sertifikatingiz bo'lishi mumkin yoki misol uchun qanaqadir olimpiadalarga borgan bo'lishingiz mumkin. Shularni yozsangiz, ya'ni qo'ysangiz, yuklasangiz bo'ladi. Xo'p, hozir Turkiya burslari haqida deyarli ma'lumotlarni berib oldim. Endi qachon ochilishi va qachon yopilishi haqida aytib beraman. Turkiya burslariga hujjatga topshiruv 10-yanvarda ochiladi va 2027-yilda ochiladi bu yo'lda inshaalloh va 20-fevralda yoki 25-fevralda tugaydi. Chunki oxirida plus 5 kun ham qo'shib berishingiz mumkin. Odatda 20-fevralda tugaydi. Sizda 40 kun vaqtingiz bo'ladi hujjatlaringizni tayyorlab u yoqqa yuklashingiz uchun. Undan keyin nima bo'ladi? Siz hujjatlaringizni topshirib bo'ldingiz va may-iyun oylarida sizga email keladi. Ya'ni siz intervyuga o'tdingiz deb. Agar o'tmagan bo'lsangiz kelmaydi. O'tganingizdan keyin intervyuda nima bo'ladi? Ya'ni suhbat bo'ladi. Suhbat bo'lgandan keyin bakalavr darajasi uchun topshirganlar uchun matematikadan test va intervyu bo'ladi. Magistrlar uchun esa test bo'lmaydi, faqat intervyuda o'zi bo'ladi. Xo'p, intervyuda nima so'raladi? Birinchi bo'lib o'zingiz haqingizda savollar bo'ladi, ikkinchi bo'lib bo'limingiz haqidagi savollar bo'ladi, uchinchi bo'lib nimaga aslida Turkiyani tanladingiz yoki nimaga bu fakultetni tanladingiz, sizga nimaga u stipendiyani berish kerak degan savoli keladi odatda. Xo'p, intervyu haqida ham inshaalloh keyinroq gaplashamiz. Hozirda shunchaki umumiy nima bo'lishini tushuntirib berishim uchun ichkariga kirib o'tirishni xohlamadim. Xo'p, endi men hayotim haqida gaplashadigan bo'lsak, hozir Turkiyada qayerda turasiz? Ya'ni sizga to'xtaylar, men sizlarga anaqa haqida aytib bermadim. O'zi Turkiya burslari nimalarda qoplaydi shu haqida aytib bermadim. Birinchi bo'lib Turkiyaga kelayotganingizdagi bilet va o'qishingiz bitganidan keyin, tugagandan keyin bilet. Ya'ni 2 marta bilet bo'ladi. Bir marta borish, bir marta kelish biletini olib beradi. Ikkinchisi bo'ladigan bo'lsa, o'qishingizni pulini. Ya'ni siz zo'r universitetda o'qishingiz mumkin yoki u darajada yaxshi emas bo'lgan universitet, ya'ni pastroq darajadagi universitetda o'qishingiz mumkin. Uni o'qish pulingizni qoplab beradi. Xo'p, keyin bu yerda biz mana ko'rib turibsizlar, yotoqxonada turamiz. Yotoqxonamizni qoplab beradi va xudoga shukr biz xususiy bo'lgan yotoqxonada turamiz. Ba'zilar davlat universitetlarining davlatning yotoqxonada turadi. U juda yomon emas. Endi xususiylarga qaraganda bilasizlar, davlatniki u darajada yaxshi bo'lmaydi. Va biz
va u yerda biroz ovqatlari bilan muammo bo'lishi mumkin. Xo'p, keyin sog'liq sug'urtangiz. Bu yerda yashashingiz davomida sizga sog'liq sug'urtangiz qoplanadi. Ya'ni siz kasal bo'lib qoladigan bo'lsangiz, hospitalga emas, kasalxonaga boradigan bo'lsangiz, sizga juda ham yaxshi va bepul xizmat ko'rsatishadi. Va aytib qo'yay, hamma narsa ham qoplanavermaydi. Misol uchun tishdagi qanaqadir muammolar bo'lishi mumkin. Men bilmayman to'g'risi bu haqida, chunki umuman, Xudoga shukr, umuman meni anaqam ishim tushgani yo'q. Lekin o'rtoqlarim ishi tushganda stomatologlarda vaqti yo'q bo'ldi. Ya'ni 1 oymi, 2 oymi umuman vaqti yo'q bo'ldi. Ya'ni randevu uchun joy yo'q. Navbat umuman yo'q. Ya'ni navbat yo'q nima degani? Borish uchun vaqt yo'q. Ya'ni hamma shunaqa to'lib ketganki, randevu sistemasi borda bu yerda. Ya'ni navbat olib kelishingiz kerak bo'ladi. Odamlar shunaqa ko'p, stomatologda tekshirgani vaqti yo'q. Shunaqa problema bo'lib qoldi. Men bilmayman ular nima qilishadi. Xullas shunaqa bo'ldi. Lekin Xudo xolasa, siz xushingizdan ketib qolasizmi yoki unaqa bo'lasizlar deb anaqa qilmaylik. Endi o'zingizni yaxshi his qilsangiz bo'ladi. Chunki bu yerda sizga sog'lig'ingizga kimdir, ya'ni kafillikka olgan bo'ladi, shuncha. Keyin esa ketishingiz uchun viza pulingizni qoplaydi. Chunki bu yerga kelayotganingizda o'quvchi viza bilan kelasiz va u vizangiz ham pulini Turkiya burslari qoplaydi. Sonra undan keyin stipendiya beradi. Biz uchun boshida kelayotganimizda 4500 TL edi. Bu $110 atrofida bo'lar. Hozir 6500 TL bo'ldi va bu deyarli $150 atrofida pul bo'ladi. Biz $150 pul beradi uyiga. Keyin yotoqxonangizga 2 mahal ovqat beriladi, ertalab va kechki payt. O'zal bo'ladigan bo'lsa, aytganimdek ovqatlar yaxshiroq bo'ladi. Agar kayaka, ya'ni davlat yurtlari bo'lsa, kechirish olsin. Xo'p, endi men yashashimga qaytadigan bo'lsak, nimalarga qiynaldingiz deydigan bo'lsanglar. Yo'q, to'xtanglar, men birinchi sizlarga Turkiya xavfsizmi qizlar uchun degan savolga javob beray. Xudoga shukr, Turkiya xavfsiz. Ya'ni biz kelganimizdan beri birorta odam g'alati gapirganini, g'alati ishlar qilganini ko'rganimiz yo'q va tinch yashayapmiz va misol uchun urush bo'lgan paytda ham Turkiyada ham shunaqa urushlar bo'ldi degan gaplar bo'ldi, lekin biz hech nimani ko'rganimiz yo'q. Xudoga shukr, yaxshi yashayapmiz, tinchmiz va bu yerda qizlarga nisbatan ham juda ham yaxshi e'tibor berishadi va ya'ni yaxshi hurmat qilib qarashadi va unaqa haligi pistolet olib yurgan, pistolet ko'tarib yuradigan odamlar faqat polislarni ko'rdik xolos, boshqa odamlarda lekin pistolet ko'tarib yurganini yoki ko'chada chiqqaningizda shunday otishmalar bo'lib ketganini ko'rganimiz yo'q biz. Xudoga shukr, biz yaxshi shaharlarda yashaymiz, xudoga shukr, tinch shaharlarda yashaymiz. Endi o'zingizga bog'liq. Siz o'sha paytda universitetda shaharingiz tanlayotganda yaxshiroq bo'lgan, o'zbeklar ko'proq bo'lgan, xohlasangiz o'zbeklar ko'proq bo'lgan universitetlarda, shaharlarda tanlashingiz mumkin. Va bizda kechki payt Bursada u darajada katta emas, lekin Turkiya bo'yicha 4-o'rinda turadi kattaligi bo'yicha va o'zbeklar ham juda ham ko'p va katta universitetlarimiz bor. Kechki payt, xullas kalom, kechki payt yurganimizda bizga hech kim g'alati gapirmagan, oshiqcha gapirmagan, oshiqcha hech qanaqa qiliq qilmagan. Xo'p. Va bemalol ishonsanglar bo'ladi, sizlar davlatda xavfsizligida bo'lasizlar. Ya'ni davlat tomonidan kafil bo'ladi, davlat sizlarga kafil bo'ladi. Men mana shu qizni o'qitib, pulini berib, ovqatini berib, xavfsizligini kafillayman degan odam davlat bo'ladi va shuning uchun bemalol o'zingizlarni tinch qo'yib, xavotir olmasdan ota-onalar ham bemalol ishonsa bo'ladi. Xo'p, endi nimaga xonangizda odam yo'q deyishinglar mumkin. Hamma hozir o'qishda. Bugun men erta kelganman sizlarga video olish uchun. Va biz xonamiz 4 xonali, 4 kishi yashashi mumkin bo'lgan xona, lekin biz 3 odam turamiz va o'zbeklar bilan turaman. O'zbeklar bilan kelganmiz bir kunda va o'zbeklar bilan shu yotoqxonada joylashganmiz va buni YTB, ya'ni Turkiya burslari bizga jo'natgan. Mana shu yotoqxonada turasan, mana shu bank karta seniki bo'ladi. Boshqa hamma yo'qinglar jo'natadi. O'ylamanglar, hech nima haqida o'ylamaysizlar. Yo'q, biroz o'ylaysizlar, lekin baribir o'ylamaysizlar. Xo'p, endi yana biroz hayotim haqida, qiyinchiliklarim haqida gaplashadigan bo'lsam, birinchi bo'lib men boshimdan o'tkazgan qiyinchiligim, men 17 yoshimda kelgan bo'lganman va iqomat olishimda qiyinchilik bo'ldi. Va hammada ham bo'lmaydi bu narsa, prosta shunchaki menda bo'ldi, chunki men anaqa beradi-yu, ishonchnoma beradi.
mani qiz Turkiyaga chiqib, ya'ni ota-onam tomonidan mana shu qizimiz Turkiyaga chiqib, sim karta olishiga, yashashiga roziman degan narsa beradi, to'g'rimi? Shuni men apostil qildirmagan bo'lganman. Afsuski apostil qildirish kerak bo'lgan va men buni bilmaganman O'zbekistonga ketishimdan avval. Va Turkiyaga kelganimdan keyin biroz qilishim qiyin bo'ldi. Va bu haqida ham sizlarga alohida video chiqarib beraman, qanday qilib qilish kerakligi haqida, go'ch, ya'ni bu yerda iqomat olishingiz, kimlik olishingiz qanday bo'lishi haqida. Hozir o'ylashingiz mumkin, nimalar haqida gapiryapti bu opa deb, xudo xolasi kelganlardan keyin tushunib olasizlar. Bunaqa qiyin narsalar emas. Shunchaki hujjatlaringizni tayyorlab borasizlar, berasizlar va kimlik chiqadi. 2 haftada bemalol chiqadi. Men hamma yo'g'ini tayyorlaganimdan keyin 2 haftada chiqdi. Birinchi bo'lib qiynalgan narsam shu bo'ldi, chunki shunda deb o'zi Istanbulda o'ziga 4-5 marta borib kelishimga to'g'ri keldi va undan tashqari juda ham ko'p pul sarfladim. Ya'ni qiyin bo'ldi menda. Lekin sizlarda xudo xohlasa unaqa bo'lmaydi. Va keyingi qiynalgan narsam ovqatlari. Men restoranlarda yegan ovqatlarimdan yo'q bu yerda. Bilmayman nimaga, lekin yurtga kelganimizdan keyin unaqa ovqat yemaganmiz va qornim ochib haligi bu ovqat yemayman degan narsalarim bo'ldi, lekin Xudoga shukr yashayapman. Biroz sho'rvalarni ichishga qiynalishinglar mumkin, chunki sho'rvalari bizning sho'rvalarimizdan ko'ra farqli. Lekin odatda yashasanglar, ya'ni nima deydi, o'lib qolmaslik uchun o'ta darajada bo'lib ketyapti, nima deb qo'yaveray. Misol uchun, yashashinglar uchun yeydigan ovqat. Ya'ni eng kam anaqa qiladi, bemalol qoplaydi. Chunki biz yana o'zelda, ya'ni xususiyda turamiz. Va biz ovqatlarimiz boshqalarga qaraganda yaxshi, Xudoga shukr. Mana shu anaqa yomon olishdi men bilanchi. Xo'p, endi yana nima fil qilishlar, yana nimani his qilishinglar mumkin bu yerga kelgandan keyin. Birinchi bo'lib ota-onalarda yolg'izligini, ota-onalar sizlarni har doim qo'llab-quvvatlab kelganini, qanaqa yaxshi odamlar bo'lganini his qilasizlar bu yerga kelgandan keyin. Chunki endi katta hayotga qadam qo'yasizlar, o'zingizlar yashashni boshlaysiz va ko'rasizlarki, dunyo sizni ota-onalar emas, dunyo seni tog'a emas deydi. Xuddi shunaqa. Hali sizga doim yaxshi gapiradigan, endi ota-onamiz ham har doim bizni haligi anaqa qila olmaydi-yu. No, endi bizga baribir yaxshi bo'lsin deb gapiradi. Yaxshi gapiradigan, yaxshi muomala qiladigan, "Ke bolam, anaqa issiq ovqat qilib qo'ydim, ichib ol" deydigan yoki haligi nonga sariyog' surga beradigan odamlar yo'q bo'ladi. O'zinglar kurashishinglar kerak bo'ladi. Lekin Xudoga shukr bizga yordam ham berishdi bu yerdagi o'zbeklar. Ya'ni biroz bo'lsa-da O'zbekistonda his qilishinglar uchun yordam berishadi o'zbeklar. Baribir qiynalasizlar ozgina. Vatan sog'inchi bo'ladi. Aslida shuning uchun ham biz boshqa davlatga chiqib o'qishimiz kerak. Biz vatanimizni qadriga yetishimiz uchun, ota-onamizni qadriga yetishimiz uchun, o'zimizni mahallamizni, qadriyatlarimizni qadriga yetishimiz uchun ham biz chet elga chiqib ko'rib, boshqa davlatlarni, madaniyatlarni, boshqa dillarni ko'rib, deb tushunib yetishimiz kerak. Shu narsa aslida bizga kerak. Va men ham shu narsani ko'rishinglarni xohlayman. Biroz qiynalasizlar, to'g'ri. Lekin bu qiynalish arziydi. Ya'ni bu qiynalish sizga beradigan qadri uchun arziydi. Sizga beradigan darsi uchun arziydi. Endi qiynalmaysizlar, chunki atrofingizda baribir o'zbeklar ham bo'ladi. Endi ular bilan birgalikda qiynalasizlar, birgalikda ota-onalarni sog'inasizlar, birgalikda do'stlaringizni sog'inasizlar. Ko'proq shunaqa sog'inch bo'ladi, ayniqsa vatan sog'inchi bo'ladi. O'zbekistonda bunaqa, bu yerda bunaqa ekan deysizlar. Hattoki biz O'zbekistondagi Chevrolet mashinalarni ko'rsak, ya'ni bu yerda Chevrolet mashinalarni ko'rsak, hali davlatimizga borib qolganda xursand bo'lib ketardi. Shunaqangi xursand bo'lib ketdi. "Voy, Chevrolet ekan" deydi. Tasavvur qila olmaysiz siz. Shunaqa narsa bo'lishini tasavvur qila olmaysiz. Lekin kelganingizdan keyin ko'rasiz, rostdan shunaqa bo'ladi. Ko'chada prosta ketayotgan bo'lasizda va bitta Chevrolet mashina ko'rasiz. "Vau, avio, o'zimiz Chevrolet mashina" desa, xuddi quchoqlab olgingiz keladi o'zingizni. Yaqin tanishingizni ko'rgandaqa. Va o'zbek yemaklari, o'zbek ovqatlari bor, topiladi. Biroz uzoq yoki biroz qimmat bo'lishi mumkin, lekin topsa bo'ladi. O'zbek noni, o'zbek somsasi, lag'mon, osh topsa bo'ladi. Bemalol undan muammo yo'q. Lekin baribir O'zbekistonni sog'inasizlar. Ya'ni O'zbekistondan keltirilgan narsalar ham bo'ladi, do'konlar, shunaqa narsalar bo'ladi. Endi baribir vatan sog'inchi bo'lish kerak, chunki shunaqa qilib vataningizni qadriga yetasiz. Hozircha menda bo'layotgan narsalar shular. Endi turkchani o'rganishga qiynalmaysizmi? Qanaqa dars o'tadi to'meringlarda deyishingiz mumkin.
To'marimizda darsimiz birinchi abrga kelganimda men turkchani bilmaganman. Faqatgina bitta serial ko'rib kelgan bo'lganman va ozgina tushuna olardim, lekin gapira olmasdim. Biroz, misol uchun, o'zimizda grammatikasi bilan deyarli bir xil to'g'ri. Shularda kalit so'zlarini bilardim-da va anglay olardim nima deyotganini u odam menga. Lekin baribir mendan boshqa misol uchun amerikalik sinfdoshlarim bor edi yoki ya'ni o'zini ona tili turkiy tillarga mansub bo'lmagan. Ya'ni ispaniyolcha, portugizcha, ispan tilida portugalcha gapiradigan odamlar uchun juda ham qiyin bo'lishi mumkin, lekin ular ham qiynalishmadi. Ustozimiz shunaqangi tushuntiradiki, ya'ni men sizga hozir darsda bir qanaqa bo'lishi haqida aytib beraman va o'zinglar shunda tushunib olasiz degan umiddaman. Chunki tushuntirib berish qiyin. Uni ko'rganingizdan keyin, haligi dars o'tib berayotgan ko'rganingizdan keyin anglay olasiz, ungacha anglay olmaysiz. Bilasizmi, misol uchun bitta narsa so'radi. Aytaylik, meni bitta esimda qolib ketgan narsa, misol uchun doğum tarihi ne deyotganda, doğum tarihi ne deb aytardi ustozimiz. Shu narsa meni juda esimda qolib ketgan. Ya'ni doğum tarihi ne. Ya'ni ko'proq tana tili ishlatilib tushuntiriladi va ingliz tilini bilsangiz sizga katta plyus olib keladi, lekin hamma ustozlar ham ingliz tilini bilmaydi. Lekin oldingizda telefoningiz bo'ladi, bemalol tarjima qilib so'rab olsangiz bo'ladi. Va sizga maslahatim, turk tilini o'rganib keling. Chunki bu yerda 1 yil to'mir o'qiydigan vaqtingiz bo'ladigan bo'lsa, undan ko'ra menimcha fakultet boshlaganingiz yaxshi deb o'ylayman. 1 yil vaqtingizni qaysidir ma'noda faqat bitta til o'rganish uchun ketkazib yubormang. Agar hozir siz bo'sh bo'ladigan bo'lsangiz, men sizga hozir birinchi beradigan maslahatim, hozir o'tiringda bo'lib turk tilini o'rganishni boshlang. Boshida ya'ni muzikalardan, qo'shiqlardan o'rgansangiz bo'ladi, seriallar ko'rib o'rgansangiz bo'ladi va boshida bilib olish uchun ozgina o'rganib ko'ring. Ya'ni turk tilidagi darslar bor, shularni o'rganib ko'ring. Chunki keyinchalik seriallarni ko'rsam, keyin oson bo'lib ketaveradi o'rganish. Va men sizga birinchi beradigan maslahatim shu va hoziroq qiling shu ishni. Agar sizni Turkiyaga ketib burs yutish, ya'ni grant yutish maqsadingiz bo'ladigan bo'lsa, hozirdan boshlab turk tilini o'rganing va keyinchalik sizni 1 yil vaqtingizni bekorga emas, endi ozgina bekorga sarflashga anaqa bo'lmaysiz, majbur bo'lmaysiz. Va hozircha menda bor narsalar shular. Agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol shekilda yozib qo'yinglar. Xudo xolasa men sizlarning savollaringizga javob berish uchun shu yerdaman. Va men Telegram kanalim bor. Telegram kanalimda ham, Instagramda ham turk tili, Turkiya burslariga qanday qilib topshirish, qanday qilib yutish, shu narsalar haqida aytib beraman va undan tashqari turk tilini o'rganmoqchi bo'lsangiz, xohlasangiz men o'rgatishim mumkin. Hozir уже jabr saviyasini tugatyapman va bemalol turk tilini o'qitish darajasiga yetaman. Undan avval ham ingliz tilini o'qitganman, matematikadan ham o'qitganman va tajribam bor biroz bo'lsa ham. Bu uchun men Telegramdan yozishinglar mumkin bemalol vaqtim bo'lganida, ya'ni eng qisqa vaqtda sizlarga javob beraman. Va pastda shu descriptionda, ya'ni kommentariyada qoldirib qo'yaman. Hammaga xayr. Agar manfaatli bo'lgan bo'lsa, bosib subscribe bosib qo'ysanglar, ya'ni follow, ya'ni menga obuna bo'lib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'laman. Va hammalarga Turkiya burslari yutishda anaqasiman, nima deydi, duo istaman va juda ham xursandman sizlardan.